insonga bir Alloh subhanahu va taoloning yo'lida bir nasihat qilamizki, harom ishdan tiyilolmaydigan insonga, harom ish oldida turgan paytda o'z nafsini hisob-kitobini qilib, mana shu haromdan tiyilolmaydigan insonga aytamizki, siz agar mana shu haromni qiladigan paytingizda Alloh subhanahu va taoloni eshituvchi, ko'ruvchi, biluvchi degan sifatlariga iymon keltirsangiz, ana bu iymoningiz sizni shu haromni qilishlikka yo'l qo'ymasligi kerak edi. Agar siz mana shu harom ishni qilayotgan paytida Alloh taolo meni ko'rmayapti, eshitmayapti, Alloh subhanahu va taolo meni bilmayapti degan e'tiqod bilan qiladigan bo'lsangiz, mana bu e'tiqod Alloh subhanahu va taolo asrasin bu kufr e'tiqod bo'ladi. Agarda siz Alloh subhanahu va taolo meni ko'rib turibdi degan e'tiqodni qilgan holatda mana shu haromga qo'l uradigan bo'lsangiz, mana bu nihoyatda Alloh subhanahu va taoloni hurmati sizni qalbingizda yo'qligiga dalolat qiladi. Alloh subhanahu va taoloning zarracha haybatini qilmasdan yuziga oyoq bostirdi degani, Alloh subhanahu va taoloni hurmatini qilmadingiz degani. Qanday qilib inson Alloh subhanahu va taoloni ko'radi, eshitadi, biladi degan sifatlarga iymon keltirgan holatda mana bunaqangi harom ishga tap-tapmasdan qadam qo'yishligi mumkin bo'ladi. Mana bu nihoyatda bir mu'minni nazdida Allohning hurmati yo'qligiga dalolat qiladi. Mana musulmon kishiga aslida Rasululloh aytganlaridek laysa lanal masalu su. Musulmon insonlarga yomon bir xunuk misollar keltirilishi yaxshi emas, lekin biz ana shu hozir o'tayotgan mavzuyimizni yaxshiroq tushunishligi uchun bir misol keltirmoqchimiz. Ana bu misol ko'pchilikka og'ir botishligi mumkin, lekin biz majburmiz mana shu misolda birodarlarga nasihat tarzida ana shuni zikr qilishlikka biz majburmiz. Agar sizda bir it bo'lsa, mana shu itga ov qilishlik ta'limini bersangiz, mana shu itni keyin ovga qo'yib yuborsangiz, haligi it borib ov hayvon ovlagan hayvonini ushlab, o'shandan o'zi yemasdan sizga olib kelib beradi. Mana ana shu itga qarang hozir. Ana shu it o'z nafsi xohlab turgan narsani, o'z nafsida qattiq rag'bati bo'lib turgan narsani, aqli bo'lmasa ham mana shu itda, insonchalik ongi farosati bo'lmasa ham, nima uchun mana shu o'zi ovlagan narsasini, o'z mehnati bilan topgan narsasini, o'zi shahvati xohlab turgan mana shu ov hayvonini ana shu nima uchun tark qilib sizga egasiga olib kelib beryapti? Mana bu savolning javobini hammamiz bilamiz. Hammamiz aytamizki, chunki mana bu it ta'lim olgan it deymiz. Mana bu it o'rgatilgan it deymiz. Mana shunday ekan, agarda biz shu mana shu misolga iqror bo'ladigan bo'lsak, qaysi birimiz Alloh subhanahu va taolo bizga oyatlarda ta'lim bergan, mu'minlarga ayting ko'zlarini haromdan tiysinlar degan ta'limini o'rganmadik? Alloh subhanahu va taolo Qur'onni ta'limini berib qo'ydi bizga. Kim mana shu Qur'onni ta'limini Alloh subhanahu va taoloning hukmini ado qildi? Mana shu itchalik ham bo'lmadik biz agarda ana shu Alloh subhanahu va taoloning buyrug'iga bo'ysunmasak. Agarda biz Alloh taolo bergan ta'limdan keyin mana shu ta'limga nonko'rlik qiladigan bo'lsak, mana shu itchalik ham egamizning haqqini ado qila olmadik degani. Ana itga qarang, agarda mana shunaqangi it o'rgatilgan it ekanligidan keyin mana shu ovlagan hayvonini o'zi yib qo'ysa, mana bu itni Alloh subhanahu va taolo Qur'onda o'rgatilgan itlar safidan chiqarib qo'ydi. Agar it ovlasa, itni ovlagan narsasidan yenglar dedi. Agar it ovlagan narsasidan o'zi yib qo'ysa, ana u itning ovlagan narsasidan yemanglar, chunki bu najas dedi. Demak, biz agarda muta'allim bo'lsak ham, olim bo'lsak ham, Alloh subhanahu va taoloni hukmiga amal qilmaydigan bo'lsak, mana shu itni hukmiga tushib qolamiz. Unga ta'lim olgani foyda bermaganidek, bizga ham ta'lim olganimiz manfaat bermay qo'yadi. Mana shuni bilishligimiz lozim bo'ladi. Mana bu misolni biz mu'minga keltirishligimiz aslida nihoyatda bir xunuk surat, lekin biz buni mu'minga nasihat tarzida keltirmoqchimiz. Faqatgina mu'minga nasihat qilmoqchimiz. Hech kimni mana bu misolga tushirishlikka biz hech qanaqangi bir irodamiz yo'q. Har birimizga nasihat bor. Har birimizga nasihat Alloh subhanahu va taolo bergan hukmdan tiyila bilishlik. Ana shunaqangi itniki hattoki agarda bergan ta'limi amal qilganda it shu ta'limga itlar boshqa itlar darajasidan ko'tarib, uni ovlagan hayvonini halol darajaga ko'tarib qo'ygan bo'lsa, ana bu inson agarda Alloh subhanahu va taolo bergan hukmlarga amal qilsa, Alloh taolo albatta bu insonni boshqa insonlar safidan, boshqa insonlar bosqichidan yuqoriga ko'tarib qo'yadi degan.